الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوف ألهاكم التكاثر. Demek Tekasur Suresi, bu sure Mekki surelerden, bu sure Müslümanlarga ham, kafirlarga ham, bütün insaniyetke karata aytilgan surelerden, asosan Müslümanlar özlerge kerekli nasihatini oladılar, pandu nasihatini. Hop, Alloh taolo murojaat qilib aytayaptiki, alahakumut takasur, sizlarni takosur, ya'ni ko'payishlik mashhur qilib qo'ydi. Hatta zurtumul maqobir, sizlar bu mashhurlik sizlarni qabrni ziyorat qilguncha olib keldi. Hattoki sizlar qabrni ziyorat qildingiz. Kalla sawfa ta'lamun. Yo'q, tezda, yaqin orada bilasizlar. So'ngra summa kalla sawfa ta'lamun, so'ngra yana tezda, yo'q sen yaqin orada bilib olayapsizlar, bilib olasizlar. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, yo'q agar siz aniq ilmni bilsangiz edi, la tarawunnal jahim, sizlar do'zaxni ko'rar edingiz. Albatta do'zaxni ko'rar edingiz. Summa la tarawunnaha aynal yaqin, so'ngra siz o'sha do'zaxni aniq ko'zda, ya'ni o'sha ko'z ila ko'rar edingiz. Summa la tus'alunna yawm izin, so'ngra albatta sizlar o'sha ne'matlardan qiyomatda, ya'ni o'sha kunda murod qiyomat, o'sha kunda ne'matlardan so'ralinasiz deb Alloh taolo aytayapti. Bu sura har bir mu'minga, har bir musulmonga tegishli. Bu sura xitoban umumiy mu'minlarga qaratib aytayaptiki, Alloh taolo sizlarni dunyoni muhabbati va ne'mati va go'zalligi, dunyodagi bizning nazdimizdagi go'zallik ana o'sha oxiratni talab qilishlikdan mashg'ul qilib qo'ydi. Oxiratni istashlikdan mashg'ul qilib qo'ydi demoqchi Alloh taolo. Va sizlarni ana shu narsa mashg'ullik olib kelib, hattoki sizlarga o'lim kelsa ham sizlar o'sha mashg'ullik bilan ovora bo'lib turibsiz deb aytayapti Alloh taolo. Va hattoki qabrni ziyorat qildingiz. Ya'ni to qabrga kirguncha inson dunyoning muhabbati ila yuradi va qabr ahlidan bo'lgach endi u ishlar, endi dunyo to'xtaydi, endi oxirat masalasi boshlanadi. Hazrat Payg'ambar alayhisolatu vasallamning o'zlari bu surani aytgan ekanlarki, alhaqumut takasur deb anit to'ati, ya'ni sizlarni ko'payishlik, itoat qilishlikdan mashg'ul qilib qo'ydi. Hattoki qabrlarni ziyorat qildingiz, ya'ni hattoki sizlarga o'lim yetib keldi. Hasan Basri rahimahulloh bu oyatni alhaqumut takasur deb fil amval val avlad deb aytgan ekanlar. Ya'ni ko'payishlik, nimada ko'payishlik desa, molda ko'payishlik va farzandda ko'payishlik deb aytgan ekanlar. Ya'ni mol ko'payadi, inson mol ko'paygach u bilan mashg'ul bo'lib qoladi. Farzand ko'payadi, farzand ko'paytirgach ularga qarash kerak, e'tibor berish kerak. Va mana shu narsa itoatdan, farziyat va vojibotlardan ba'zan ko'proq to'sib qo'yadi. Mana shu narsani Hasan Basri tafsir qilgan ekanlar. Sahihul Buxoriyda Riqoq bo'limida kelar ekanki, Hazrat Ubay ibn Ka'b aytadilar, biz alhaqumut takasur oyati nozil bo'lgunicha laukana ibn Adam vadi min zahab degan hadisni, endi haligi oyatni Qur'ondan deb bilardik degan. Ya'ni
Sahih Buxoriyda o'sha oyat keladi. Bu oyat nasx bo'lgan. O'zi lafzi nasx bo'lgan bo'lsa-da, bekor bo'lgan bo'lsa-da, va lekin uning hukmi umumiy joriy bo'lib turgan ekan. Turadigan oyatlardan. Law kana li ibn Adam vadi min zahab ahabbu an yakuna lahu vadiyan. Agar odamning odam farzandi uchun tilladan bir vodiy bo'lsa, bir katta vodiy bor va u vodiy faqat tilladan iborat bo'lsa, u o'sha odam farzandi uchun yana o'sha tillodan ikkita vodiy bo'lsa yaxshiroq bo'ladi deb unga yaxshiroq bo'ladi, ya'ni o'shani xush ko'radi. Valan yamla ulfa odam farzandining og'zini faqatgina tuproq to'ydiradi. Ya'ni bu degani bizda bir shunaqa rivoyat bor edi. Bir tilladan bo'lgan vodiyga tushsa yana bo'lsin deydi. Ikkinchisi berilsa yana bo'lsin deydi. Uchinchisi berilsa yana bo'lsin deydi va u hech to'ymaydi. To'yishlik faqat tuproq bilan bo'ladi deyiladi. Nima uchun? Chunki biz tuproqdan yaralganmiz va qaytib tuproqqa boramiz. Bu oyatlar dedilar, lafzi nasx bo'lgan, lekin ma'nosi umum tarzda qolgan deyiladi. Ubay ibn Ka'b shuni aytayaptilarki, biz shu Al-Had kumut takasur oyati nozil bo'lguncha buni Qur'ondan deb yurardik degan ekanlar. Ya'ni o'sha oyatning ma'nosini Al-Had kumut takasur beryapti. Ya'ni ko'payishlik sizni ovora qilib qo'ydi, mashg'ul qilib qo'ydi. Kishi oldiga bir maqsad qo'yadi-da, maqsad qo'ygach, o'sha maqsadga erishgach, ya'ni o'sha dunyoviy bir maqsad, ma'lum bir miqdorda pulga ega bo'lay deydi-da va harakat qiladi. O'sha pulga ega bo'lgach, yana ko'proq bo'lsa nima bo'lardi deb o'ylaydi. Va yana ko'proqga harakat qiladi. Ana shu narsa ham mashg'ullik dedilar. Allohni o'zi saqlasin, ibodatdan mashg'ul qiladigan dunyodan. Hazrat Abdulloh ibn Shihir aytgan ekanlar, o'sha otalardan rivoyat qilib aytgan ekanlarki, Ibn Abdulloh ibn Shihir: "Men Rasulullohning huzurlariga bordim, u kishi aytar edilar: Alhaqumut takasur." Ya'ni shu oyatni tafsir qilayotgan edilar. Sizlarni ko'payishlik mashg'ul qilib qo'ydi. Yaqulu ibn Adam, odam farzandi aytadi: "Mali, mali, mani molim, mani molim" dedi. Ya'ni molni molim nima bo'ldi? Molim qayerga ketdi? Molimni kim himoya qilyapti? Qanday qo'lga o'tyapti? Menga yana ko'proq qilib qanday kelishligi mumkin degan ma'noda molim, molim deydi. Va hallaka min malk illa ma akalta fa afnayt. Sanga yetadigan mol faqatgina sen yeydigan mol deydilar. Fa afnayt, o'sha yegan narsang ham ichingda yo'q bo'lib ketadi. Aw labista fa ablayt. Yoki sanga yetadigan mol o'sha sen kiyadigan kiyiming, ustimizda kiyadigan kiyimimiz va o'sha ham yirtilib ketadi. Aw tasaddaqta fa amdayt. Yo'nki uchinchi holati bor. Molingizni sadaqa qilasiz, ana o'sha sizning hisobingizga o'tadi. O'shandan ortiq moli yo'q insonni deyaptilar Rasululloh. Bu dunyoga mukkasidan ketgan, dunyoni yaxshi ko'rgan va dunyo yo'qolib qolsa qattiq kasal bo'lib qoladigan odamlarga katta nasihat bu. Boshqa bir hadisda Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilarki, banda payg'ambar alayhisolatu vasallamdan rivoyat qilyaptilar. Banda molim, molim deydimi? U uchun 3ta mol bor xolos. Nima yesa o'sha badaniga singiydi, yoinki kiysa o'shanga ega bo'ladi, yoinki kiysa o'shani yirtgunicha, yirtilgunicha badanida turadi, yoinki sadaqa qilsa o'shanga ega bo'ladi. Qolgan barcha narsalari ketadi va u odamlarga tashab ketadi deydilar. Bu Imom Muslim rivoyat qilgan hadis edi. Boshqa bir hadisda Sahihul Buxoriyda keladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qilib aytadilar: "Bandaning orqasidan 3ta narsa qabrgacha boradi. 3 narsa orqasidan ergashib boradi." Bu o'sha Al-Hakumut Takasurning tafsirida kelyapti. Biz o'zi Ibn Kasirdan aytib beryapmiz. Bandaning orqasidan 3 narsa bo'ladi. Demak, birinchisi bu uning ahli boradi, ikkinchisi uning moli boradi orqasidan vafot etganda haligi qabrgacha, uchinchisi esa uning moli boradi dedilar. Ahli, moli va uchinchisi amali.
Ana şu uçalasadan ikitası kaytip keladı. İkitası kaytip keladı. Bittası u bilan birga qabrga kirib boradi. Demek ahli qaytadi, qarindoshlari qaytadi. İkincisi ise mola qaytadi. Üçüncüsü amali ise u bilan birga qabrga kirib boradi ve savol javob bo'lganda qabrda o'sha amallar ham olib hisob-kitob qilinadi. Molining borishligi, ya'ni uning hisobida turadi. Ya'ni mol oyoq paydo qilib qabrgacha boradi degan ma'no emas. Ya'ni moli uning hisobida qabrga kirguncha turadi. Ya'ni boradi orqasidan. Va qaytib keladi degani farzandlar uni bo'lishib olishadi yoki qarindoshlar, merosxo'rlar taqsimlab olishadi va u qo'ldan ketadi. Ya'ni qaytib keldi ma'nosida. Majozan aytiladi. Yoki boshqa bir bu holat ko'payishlikka qiziqadigan, dunyoga mukkasiga ketgan kishining holatini Rasululloh quyidagi ikkita xarakter bilan belgilaydilar. Aytadilarki, yahrumu ibnu adam va yabqu minhu isnatan. O'zi odam farzandi yoshi o'tishligi bilan qaridi. Qaridi-yu va lekin o'sha yoshi o'tishlik bilan qarib qolsa-da, lekin undagi ikki narsa bor, u hech qarmaydi dedilar. Ya'ni unda ikkita xarakter, undagi ikkita bir sifat bor, o'sha hech qarmaydi dedilar. Bular birinchisi hirs, ikkinchisi amal orzu. Orzu qilishdan to'xtaysizmi? Yo'q. Orzu hech qachon qarmas ekan. Modomiki orzuingizni bosmas ekansiz, ya'ni dunyoviy orzuingizni to'xtatmasa ekansiz, orzuingiz qarmas ekan. İkincisi hirsingiz. Hirs ham qarmaydi. Buni haligi mansabga intiladigan kishilarda yaqqol seziladi. Mansabga ega bo'lishlikka intiluvchi shaxslarda juda yaqqol ko'rinadi. Rasululloh shu haqida aytibdilar. Kishi bir narsaga hirs qo'ysa, hirs nima degan o'zi? Hirs nima degan? Hirs degani havasdan kuchliroq narsa. Hirs havasdan kuchliroq. Hirs rus tilida ambitsiya deyiladi. Ambitsiozni ekan u deydi. Ya'ni uni istagi o'sha katta narsaga ega bo'lish hirsi, istagi, xohishi o'sha hirs deyiladi. U hirs doimo nafs bilan birga bo'ladi. Ya'ni u o'zi nafsoniy istakda o'zi hirs. Orzu ham nafsoniy istak, hirs ham nafsoniy istak. Modomiki inson o'zidagi hirsini bosmas ekan, u haligi dunyoga bo'lgan muhabbati undan uzilmaydi. Dunyoga bo'lgan muhabbat hirs va orzu bilan bog'lanib turadi-da. Rasululloh aytadilar. Nafsning istaklari tarbiyalanadi. Nafsning istaklari tarbiyalanadi. Nafsni istaklarini kim tarbiyalaydi? Kim tarbiyalaydi? Ha. Nafsni hisob-kitobga tortib turadigan inson tarbiyalaydi. Agar siz o'zingizni o'zingiz har kuni qaysidir vaqtda nafsingizni tortib turadigan odat chiqarsangiz, bu sizni odatingizga aylanadi. Va nafsingiz sekin-sekin endi tarbiyalanishni boshlaydi. Agar nafsingizni tortib turadigan, ya'ni uni hisob-kitobga chaqirib turadigan odatingiz bo'lmasa, siz hirs ustida bo'lasiz va hirsni ko'rmaysiz. Hirsingizni sezmaysiz. Nafs shunday narsa. Nafs modomiki uni hisob-kitobga tortib turadigan odatingiz bo'lmasa, bo'lmaydi, iloj bo'lmaydi. Lekin hisob kitobni tortmaydigan bo'lsangiz, shundoq yuraversangiz, ya'ni e'tibor bermaysiz. Qandaysiz o'sha holatdasiz. Hayotingizni o'tkazyapsiz. Unda siz hirsingizni ajrata olmay qolasiz. Xo'sh, hirsni ajratmaslik ko'rinishi qanday bo'ladi? Bu eng katta ko'rinish.
Bu en katta haligi oxirgi nuqtasi bu. Haligi halokatga, halokat yoqasiga kelib qolganning oxirgi nuqtasi bo'ladi. Halol va haromga e'tibor bermay qo'yadi. Misol uchun, misol uchun. Xo'sh, oqibatda nima bo'ladi? Oqibatda janjal paydo bo'ladi. Oqibatda janjal paydo bo'ladi. Janjal oilada bo'ladi va bu janjal hirsning kuchliligidan ajralishga olib keladi. Hozir siz ayollarni tillaga bo'lgan muhabbatini haqida aytayapsiz. Bu bitta hirs bu. Endi erkaklarda ham bor. Erkaklarda nimasi bor? Erkaklarning hirsi pulda, boshqaruvda va kuchda. Erkak kishi tabiatida ana shu narsalar bor. Xuddi ayollarning tabiatida tillani yaxshi ko'rishlik qanday ko'p bo'lsa, erkaklarning tabiatida kuchga nisbatan, hokimiyatga nisbatan va pulga nisbatan intilish kuchli. Ba'zi bir olimlar aytadilarki, aksar erkaklarda pulga nisbatan hokimiyatga ko'ra ko'proq hirsi balandroq deyiladi. Hokimiyat degani endi bu boshqaruv ma'nosi, endi bu mamlakat hokimiyati haqida gap aytilmayapti, boshqaruv. Ya'ni erkak kishi boshqarishni yaxshi ko'radi va modomiki nafsini tarbiya qilmas ekan, uning hirsi hammani boshqarishlikka, intilishlikka harakat qilish bo'ladi. Va oxir oqibat u toyilishni boshlaydi. Ya'ni eng oxirgi nuqtasi bu kishi aytgandek, halol va haromni farqiga bormaydigan bo'lib qoladi. Hirs shunga olib keladi. Assalomu alaykum. Katta mullamiz u peshkada, bu yer past. Ha, hozir peshkaga chiqqanlar. U kottejlar bor-ku. Kottej, kottejlar. 2 etajli binodan o'tganda u yoroqqa. Ha, bu yoqdan emas, u yoqdan o'tasiz. Ha, mayli, mayli, xolajon, bemor. Tushunarli, ha? Xo'p, erkaklardagi hirs boshqaruvga, odamlarni boshqarib o'shandan lazzat olishlikka qaratilgan. Chunki erkaklar o'ylaydiki, agar men boshqarsam, o'z-o'zidan kattaroq pulga ega bo'laman deydi. Pul boshqaruvning ortidan keyin keladi deb o'ylaydi. Siz puli yo'q, lekin boshqaruvchi bo'lib yurgan odamlarni ko'rmaganmisiz? Ular yo'q, men aytmoqchimanki, o'zi to'g'ri, mantiqan olganda pul bo'lgandan keyin boshqaruvga harakat qiladi. Va lekin boshqaruvlik lazzati, kayfi undan olinadigan hirsning nasibasi boshqaruvdan ko'proq bo'ladi. Chunki boshqaruv paytida inson o'zini o'sha pulga ham ega bo'laman deb o'ylaydi-da. Agar men odamlarni boshqarsam, pulga ham ega bo'laman deydi. Chunki aynan pulning kattasi boshqaruvda yotadi-da. Odamlarning xarakterini o'rganib, ularni men boshqara olsam, pulda cho'milib yuraman, pulda suzib yuraman deb o'ylaydi. Oilada nima? Ha, u pulsiz holatda oilani boshqarish u boshqa masala. U boshqaruvchilik o'sha o'zini oilasidan boshlanadi-da. Albatta. Ha, chunki Alloh taolo erkaklarni oilada boshqaruvchi qilib qo'ydi. Qavvamuna deb qavvam deb aytdi. Bu yerda oilada bo'lsa yaxshi, oilani boshqarsa va uni qo'lga olsa va o'zini erkakligini ko'rsatsa, erkak kishi juda yaxshi bu. Bu balki maqtalingan ham.
Fakat çıroylu halatta olup borsun. Velikin bizni aytayotgan doiramiz haligi dünya masalasida. Unda hozirgi gapimizdan kelib chiqadiki, boshqaruvchilarning hammasi hirsli ekanda degan ma'noch kelib chiqadi. Ana endi o'zi boshqaruvga nisbatan intilishlik shariatda qanday qaraladi? Boshqaruvga nisbatan intilishlikka shariat nima deydi? Din nima deydi? Joyce. Demak, bir boshqaradigan joy bor. O'shanga ega bo'lishlik uchun harakat qilishlik. Ya'ni harakatga nimalar kiradi? Yo'q. Buna emas. Bir joyga boshqaruvga intilishlikka harakat qiladigan odamda o'zi intilishlik joizmi dinda? Intilishlik haqida gap ketyapti. Dinga intilishlikka qanday qaraladi? Yusuf aleyhisselam hazine bonligini sorab olganlar mı? Daliliz? Nima deb keladi ayting qan? O'qing mayli, o'qib bering. O'ching, o'qib bering. O'zi rahbarlik boshqarish degani. Rahbarlik degani o'zi boshqarish degani. O'sha rahbarlikka intilish dinda qanday qaraladi? Ana, gap qayerda? Rahbarlik qilishlik nojoiz degan gap yo'q. Har bir joy bir jamiyat bormi, u yerda rahbar bo'lishligi kerak. Rahbar bo'lmasa u jamiyat tisilib ketadi, buzilib ketadi. Lekin rahbarlikka intilishga qanday qaraladi? Ana, gap qayerda? Chunki bizning mavzuimiz aynan shu. Ya'ni hozirgi o'qiyotgan hadisimizning ma'nosi shu. Hirs va orzu ikkalasi hech qarmaydi. Bu nima degani bu? O'zini nafsiga e'tibor bermaydigan, ahamiyat qaratmaydigan insonda o'sha hirs va orzuga minib o'sha rahbarlikka intiladi. Modomiki agar u intilmasa, lekin rahbarlikka tayinlab qo'yilsa, shar'an u joiz narsa, u ahldan deb bilinadi. Chunki tayinlash ahlni tayinlanadi-da. Ahl bo'lmagan odam tayinlanmaydi-ku. Endi intilish mazammat qilingan. Qoralantirilgan. To'g'ri emas deyilgan. Chunki intilishlik bu aynan hirs va orzuning ketidan keyin keladigan holat bu. Ya'ni hirs va orzuning natijasi bu. Intilish. Chunki intiladigan odam albatta nohaqlikka yo'l qo'yadi. Intiladigan odam albatta xatolarga yo'l qo'yadi. Chunki u hirs va orzu ustida turib, otiga minib harakat qilayotgan bo'ladi. Lekin o'zi saylangan bo'lsa, ya'ni u o'zi istamagan holatda kelishdi, uni saylab qo'yishdi. U ishlab yurgan edi. O'zini faoliyatini yuritayotgan edi. Haligi oldingi rahbar ketdi. Buni olishdi, saylab qo'yishdi yoki tayinlab qo'yishdi. Sen boshqarasan deydi. Sendan yaxshiroq berdi, kandidat yo'q. Ha? Haligi xodim yo'q. Sen boshqarasan deydi. Mutaxassis yo'q. Ana endi uni bajarishligi bo'yniga qo'yib, o'sha ishni qilishlik, bo'yniga olib mas'uliyatni bajarishligi dinda maqtalingan ish. Bunday bo'lsa ketadimi? Masalan, hozir bu masalan, xalq tomonidan saylanishi, masalanda omma tomonidan yoki davlat ishida o'zaro shunday o'rinbosarlar nima bo'lishi mumkin-da? Tayinlanadi.
eğer ben rahat bulsam, özümde işimde boşlasam, neşte kalmağalar bir iş topu berama mesela de. O boş kalmasın. Şimdi, eğer adamlarga manfaatım teksin deyip, özü kandaydır iş teşkil kılsa ve onu rivojlantırsa, o boşkan arsa o. O rahbarlıkka intiliş emas, o yerde adamlarının manfaati yotibdi. Onda şaroit bor, imkoniyat bor, anaqalar bor, hamma qobiliyatlar yetarli. Oladı, işini teşkil kıladı ve adamlarını işge oladı, iş bilen tahminlaydı. Onların oylasıyla yordam ver. O başka masala o. Yok, intilişke kırmaydı bu. Yok, bu intilişke kırmaydı. İntilişke ne kıradı? Ana mansap durdu, ana lavozum durdu. Ana öşen lavozum ge karab harekat kıladı. Ve bu harekatlar bitti kadem koyuşluk bilen bölmedi. Bu da cüde köp kadem koyuşluk gerek. Cüde köp özünü kursatış gerek, harekat kılış gerek. Ve bu mansap ge, bu lavozum ge harekat kılıyordukken boşkalarını ham haligi çetlettirip keyin onge ege bölüşlük gerek. Ustunligini bildirish kerak, ko'rsatish kerak. Ustunligini qanday ko'rsatadi? Unda albatta zulm aralashadi, unda albatta chaqimchilik aralashadi, unda albatta g'ibat aralashadi, unda albatta harom ishlar aralashadi. Harom ishlar aralashmasa, haligi odam mansabga intila olmaydi. Mana nima uchun din qoralagan? Intilishni qoralagan. Lekin mas'uliyatni bo'yniga berildiki, endi uni bajarishligi vojib bo'ladi. U balki maqtalingan. Tarixda katta-katta Allohning yo'lida xizmat qilib, juda katta islohotlarni o'tkazgan ko'p podshohlar bor. Ular saylanilgan. Ular tayinlangan. O'zlari istamagan holatda o'sha mansabga kelib qolishgan. Rahbarlikka kelib qolishgan. Va o'sha rahbarlar haqiqatda katta manfaatlar yetkazishgan. Juda katta islohot bo'lgan. U boshqa narsa. U Xudoni ko'tarishlik ana shunday bo'ladi. O'zi Xudoni ko'tarishlik shunday bo'ladi. Bu ise nafsi istek ile yürüyüşlük bo'ladi. O'sha uchun nafsi istek, yani hirs ve orzu insonni albatta haromga undaydi. U xohlasangiz, xohlamasangiz, u sizni qo'lingizda emas u. U sharoit shuni taqozo qiladi, baribir majbur bo'lasiz. Keyin o'zingizni o'z oqlaysizki, men majbur bo'ldim. O'zi shunday qilmasam agar haligi mansabga noahil o'tiradi deysiz-a, ya'ni odam o'zini o'zi haligi aldaydi. Men agar o'tirsam bu mansabga, meni odamlarga ko'proq manfaatim yetadi. Meni odamlarga ko'proq yaxshiligim yetadi. Men loyiqman. Ana bu nafsning shivirlashi bu. Va yonida shayton ham aralashadi. Lekin inson menga kerak emas bu. Meni xudo ibodatim bor, ana ilmim bor, ana ishim bor, ana rizqorim o'tyapti. Hammasi alhamdulillah yaxshi deb harakat qilsa, endi ana bu boshqa narsa. Topdingizmi? Şeytan aralashmaydigan bironta joyni menga ko'rsating. Nimani misol uchun? Konkret misol tariqasida aytsangiz, konkret javob olasiz-da. Ayda. Bo'lmaydi. Agar siz Allohning taqdiriga ishonsangiz va o'zingizni yo'lingizdan borsangiz, Alloh agar nasib qilgan bo'lsa, sizni ko'taradi o'zi. Va siz o'sha yerda islohotni o'tkazasiz. Agar sizga nasib qilmagan bo'lsa, siz faqat o'zingizni hirsingiz va orzuingiz ortidan yugurgan bo'lasiz. Siz aytayotgan gap bu orzu bu. Orzu bu nafsning istagi bo'ladi, istlarizdan chiqmasin. Har qanday orzu bu nafsning istagi. Hattoki jannatga kirish orzusi bu nafsning istagi bu. Hattoki jannatga kirish. Alloh taolo odamlarning nafsini jannat bilan sotib oldi degan haligi mazmundagi bir hadis bor edi adashmasam. Yo hikmatli so'z edi yo u hadis edi. Hadis edi adashmasam. Nafsni istagi bu ruhni intilishi emas bu. Ya'ni Allohning farmoyishi. Bunday-da. Xo'p, darsni davom etaylik.
Alhakumut takasur. Köpeyişlik sizlerini meşgul kılıp koydu. Özü bu sura, vaktimiz kaçak oldu? 15 min. Siz haligi dalil toptunuz mu? Oyattan? Bitti oku vereyim. Yok, siz kamakhanada rahbar böyle dediniz. Ha, yok Mısır'ın hakimi mi, valisi mi? Hazine don tuli. O ne Özbekçesini okuyor. Yok, Özbekçesini okuyor vereyim. Hocu, onu menge kildirinler, onu özünge hos kişilerden kılık olamaz dedi. Anaş. Anaş. O bırak yaklaşırken de ise albette sen bu bombi bunda huzurumuzda matonatlı ve işançlı kişilerden sendir. Bu yani soruysam, beni yerdiğin hazineleri üstüge koy. Elbette ben muhafaza kılınçı da duru uçman dedim. Ben seni bir lavozumge tayinleyman. De podsho lavozimni ko'rsatyapti. U kishi aytayaptiki, yo'q, mana bu ishlarga qo'ying, chunki men ana shu yerda, ya'ni Alloh taolo u kishiga Misrni 14 yillik taqdirini ko'rsatib qo'ygan edi, haligi bashoratni berib qo'ygan edi, podshoning tushi bilan. O'sha uchun u kishi ishlaydigan bo'lsam, ana shu yerda ishlayman, chunki ana shu yerda mana manfaatim ko'proq tegadi dedilar va o'sha joyni ko'rsatdilar. Lekin baribir lavozim u ham. Ya'ni podsho o'zi oldindan tayinlamoqchi bo'lgan lavozimni sal joyini o'zgartirdilar. Çünkü bir yerde tursalar, başka podşo aytgan joyga tursa agar, u kishi aytilgan maqsadga erishmasliklari mümkün edi. Yani Allohning hikmati bu. Xullas, intilishlik dinda mazammat qilingan. Bu Takosur surasi o'zi Ansoriy qabilalarining ikkitasi uchun nozil bo'lgan. Ya'ni ikkitasining sababidan nozil bo'lgan. Bular Bani Horisa va Bani Horis qabilalar. Ana shu Bani Horisa va Bani Horis qabilalarining ishi nima edi? Ular tafaxaru va takasaru. Bir-birlari bilan faqat faxr qilishar edi. Va faqat ko'payishganliklarini maqtanib gapirishar edi. Nima derdi ular? Sizda faloncha odam bor. Sizda falonchaning o'g'li faloncha odam bor. U juda zo'r odamda, mana shu sohada zo'rda derdi. Keyin yana ikkinchi odamni aytadi. Sizda faloncha odam bor, u ana shu kuchida, ana shu zo'rda, unga teng keladigan polvon yo'q. Sizda faloncha odam bor, u juda boy odam, uning boyligida teng keladigan yo'q. Sizda faloncha odam, u juda aqlli odam, uning aqliga teng keladigan yo'q. Xullas, har bitta odamni bitta gapirib, ular faqat shu vaqtini faxrlanish bilan o'tkazardi. Bir-birini faxrga chaqirardi va faxrlanish bilan vaqtni o'tkazardi. Keyin oxir-oqibat triklar tugaydi. Endi faxrlanaversam, gapiraversam, bitta gapni chaynaversam tugaydi-da ular. Endi nima qilishadi? Qabrlarining ustiga borishadi. Qabrlarining ustiga borib, ana shu o'lgan odam zo'r odam edi-da, mana bu o'lgan odam zo'r odam edi deb, hali endi o'lgan odamlarni o'lgan odamlar bilan faxrlanishlikni davom ettirishadi. Va mana shu uchun Alloh taolo alhakumut takasur hatta zurtumul maqobir. Sizlarni ko'payish mashg'ul qilib qo'ydi va sizlar hattoki qabrni ziyorat qildingiz. Ya'ni qabrni boshiga bordingiz. Triklar tugab endi o'likka o'tdinglarmi? Aqllaringni yig'laring degan ma'nodagi haligi oyat nozil bo'ldi. Boshqa bir sabab nuzulda aytiladiki, bu oyat xo'p Alhakumut takasur, ya'ni ko'payishlik sizni mashg'ul qilib qo'ydi, hattoki sizlar qabrgacha ham yetib bordinglar. Ya'ni sizlar o'zlar endi birinchi sabab nuzulda ular bir-birlari bilan faxrlanishar edi, ikkinchi sabab nuzulda o'zlari bilan o'zlari faxrlanishardi. Ya'ni bizda mana bunaqa odam bor, bizda mana bunaqa odam bor deb faxrlanishardi va hattoki o'lim ularga yetib kelguncha, ya'ni qabr ustiga kelish degani o'lim ularga yetib kelguncha shu bilan mashg'ul bo'lishar edi degan haligi sabab nuzul kelgan. Zurtumul maqobir degan ma'nodagi oyat zurtum, ya'ni sizlar qabrlarni ziyorat qilguningizcha degan oyat bu yerda qabrni ziyorat qilishlik qanaqa bo'ladi desa,
Bu to'g'risidagi hadis bor. Payg'ambar alayhisolatu vassalom bir arobiylardan bir kishi kasal bo'lganida uni ziyoratiga boradilar. Ziyoratiga borganda haligi kasaldan xabar olishlik bor-ku, yaxshi bo'lib ketasiz, malollanmang degan ma'nodagi bir ko'nglini ko'tarish uchun aytilganda payg'ambar alayhisolatu vassalom nima deganlar? Labas tahur inshaalloh deganlar. Zarar yo'q, inshaalloh tahur, ya'ni yaxshilik bo'ladi. Tuzalib ketasiz degan ma'noda toza bo'ladi, hammasi yaxshi bo'ladi desa, hali arobiy nima deb javob beradi? Tahur, toza bo'ladi, ya'ni yaxshi bo'laman. Ha bu balhiya humma tafur. Ey, isitmalayapman-ku. Isitmalab, qiynalib ketyapman-ku. Qaynab ketyapman-ku. Ala shayxin kabir, men yoshim katta bir joyga borib qolgan bo'lsa, tuziruhul qubur. Men bu kasallik qabrga ham olib keladi mana, ziyorat qildirib qo'yadi mana deb haligi odam qabrni ziyorat qilishlikni o'lishlik ma'nosida ishlatgan deb Ibn Kasir rahimahulloh keltiryaptilar. Shunda payg'ambar alayhisolatu vasallam javoban fana'am izan, unday bo'lsa to'g'ri. O'zingni o'limingni tilab olayapsanmi? O'lim seni albatta topadi degan ma'noda gapiryaptilar. Ya'ni odam hattoki o'lim yoqasida bo'lsa ham yaxshi gumon bilan o'tsa va yaxshi kasallikdan yaxshi ma'noda o'ziga xulosa chiqarsa, bu husnuzonga dalolat bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam tahur deyaptilar. Tozalik bu deyaptilar. Hozirgi meditsina isitmaning tozalik ekanligini isbotlab berdi. To'g'rimi? Chunki odam isitma qilishlik bilan undagi bakteriyalar, viruslar o'ladi. Ya'ni u boshqa yo'l bilan toza bo'lishlikning imkoni bo'lmagan bir vosita bu. O'zi isitma ham aslida. O'sha uchun payg'ambar alayhisolatu vasallam qarang 14 asr oldin tahur, toza, tozalik bu, isitma bu yomonlik emas deyaptilar. Haligi odam nima deyapti? Haligi qiynalyapti deb. Yosh katta odam qiynalsa, qiynoq ko'proq bo'ladi yoshga nisbatan. O'sha uchun qayra bu meni qabrga yetadi-ku bu deyapti. Xo'p. Hazrat Ali karamallohu vajhahu aytgan ekanlar, biz qabr azobi to'g'risida shubha qilardik. Ya'ni qabr azobi o'zi bormi deb shubhaga borardik. Ana shu alhakumut takasur hatta zurtumul maqobir oyati tushgach bizning shubhamiz ko'tarildi degan ekanlar. Chunki bu yerda qabrni ziyorat qilasiz, bu yerda tahdid bor-da. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqobir kalla sawfa ta'lamun summa kalla sawfa ta'lamun. Bu yerda Allohning tahdidi bor. Tahdid yaxshilik bilan qilinmaydi, balki yomonlik bilan qilinadi. Ya'ni jazo bilan tahdid qilinadi. Sizlar qabrga borasizlar, yo'q yo'q ko'rasizlar, ya'ni qabrda ko'radiganlaringizni ko'rasizlar degan ma'noda tahdid bor. Hazrat Ali ana shu oyatni eshitgandan keyin, shu surani eshitgandan keyin qabrni azobida endi shubha qilmayman deb aytgan ekanlar. Xo'p. Hazrat Umar ibn Abdulaziz rahimahulloh bu 5-chi xalifa nomini olgan katta podsholardan va olimlardan aytgan ekanlarki, alhakumut takassur hatta zurtumul maqobir oyatini o'qiganda yonlarida maymuna va boshqa odamlar ham turgan ekanlar, bir faz shuni o'qib tin olgan ekanlar, ya'ni jim bo'lib qolgan ekanlar. Shunda aytgan ekanlar yonlaridagi maymunaga qarab aytgan ekanlarki, ya maymuna ma arol maqobira illa ziyora. Ey birodarim, men qabrlarni faqat ziyorat deb ko'raman, ziyorat deb bilaman, ya'ni qabrga borishlikni ziyorat deb bilaman deb aytgan ekanlar. Bilingki, har bir ziyorat qilguvchi uchun qaytib boradigan joyi bo'ladi albatta. Shart. Ya'ni ziyorat qilinadigan joyga kelinadi albatta, bir kunmas bir kun deb aytgan ekanlar. Abu Muhammad aytgan ekanlarki, ziyorat qilinadigan joy bu yo jannat bo'ladi yo do'zax bo'ladi degan ekanlar. Xo'p. Kalla sawfa ta'lamun. Yo'q, yo'q, yaqin orada bilasizlar. Summa kalla sawfa ta'lamun. So'ngra yo'q, yo'q, yaqinda bilasizlar. Alloh taolo tahdidni ikki karra qilyapti. Bir marta aytsa bo'lardi, va lekin bunda tahdidni kuchaytiryapti. Hasan Basri rahimahulloh aytayaptilarki, bu tahdid ustiga tahdid. Bu jazoning muqarrar ekanligi va undan qutulishlikning imkoni yo'qligi to'g'risidagi tahdid bu.
deb tafsir qilgan ekanlar. Zahok esa birinchi tahdid bu kofirlarga, ikkinchi tahdid bu musulmonlarga, mu'minlarga deb aytgan ekanlar. Kallallahu ta'lamuna 'ilmal yaqin. Yo'q, agar ular aniq ilm ila bilsalar edi, ya'ni sizlar haqiqiy ilmning haqiqatini bilsangiz edi. Lama alhaqumut takasur an talab daril akhirah hatta surtum ila al-maqabir. Sizlarni hech ko'payishlik oxiratni hovlisini talab qilishlikdan mashg'ul qila olmasdi. Hattoki sizlar qabrga kirguningizcha. Summa qol la taravunnal jahim. Albatta ular do'zaxni ko'rishadi. So'ngra ular haqiqiy, ya'ni aynul yaqin. Aynal yaqin, ya'ni aniq ko'z ila ko'radilar. Kalla sawfa ta'lamun summa kalla sawfa ta'lamunning tahdidiga bu qo'shimcha bo'layapti deb aytayaptilar. Ya'ni birinchisi sawfa ta'lamun qalb bilan bo'lsa deydilar. Ikkinchisi la taravunnal jahim, ya'ni aynan ko'z bilan ko'rishlik holati haqida aytayapti Alloh taolo deydilar. Xo'p. Summa la tus'aluna yawma izin anin na'im. So'ngra albatta sizlar o'sha kunda ne'matlardan so'ralinasiz deb aytayaptilar. Bu to'g'risida, ya'ni ne'matlardan so'ralinishlik to'g'risida payg'ambar alayhisolatu vasallamdan bir necha hadislar bor, turli sanadlar bilan yetib kelgan. Biz o'shalardan bittasini vaqtimiz oz qolganligi uchun aytamiz. Aytadilarki, bir kuni payg'ambar alayhisolatu vasallam kunduzi hovliga, ya'ni tashqariga chiqadilar. Chiqsalar, bir pas turib Abu Bakr keladi. Abu Bakr radhiyallohu anhu ga qarab, sizni nima olib chiqdi desa, Hazrat Abu Bakr payg'ambarimizdan so'raydilar. Nima uchun tashqariga chiqdingiz, yo Rasululloh? Bu peshinda qaynab turgan bir paytda nima sababdan chiqdingiz desalar, Hazrat payg'ambar alayhisolatu vasallam nima dedilar? Mani ochlik tashqariga chiqardi. Ya'ni qornim och qoldi, bir narsa yeyishlik uchun tashqariga chiqdim dedilar. Bular necha kundan beri tus totmagan bo'lishadi. Siz nima uchun chiqdingiz desa, sizni chiqargan narsa meni ham chiqardi yo Rasululloh deb Abu Bakr ham javob beradilar. Bir pas turib Umar chiqadilar. Umarga qarab, sen nimaga chiqding ey Umar desa, Hazrat Umar aytadilarki, yo Rasululloh meni ochlik chiqardi. Ya'ni hammalari ochlik tufayli tashqariga chiqqan bo'ladilar. Shunda Rasululloh nima dedilar? Yuringlar, bir ansoriyning uyiga boramiz. Unda xurmolari bor va uning xurmolari, undan xurmolari bilan bizni mehmon qilishligini so'raymiz, deydilar va boradilar. Ular Abul Haysam al-Ansoriyni oldiga borishadi. Uning oldiga kirib, uyiga borib, eshigini taqillatsa, hech kim javob bermaydi. Yana taqillatadilar, assalomu alaykum, kim bor deb chaqirsalar, hech kim javob bermaydi. Uchinchi marta ham taqillatsalar, bir fas turib, yana hech kim javob bermagach, bular uyda yo'q ekan deb endi qaytmoqchi bo'lib turganlarda Abul Haysamning xotini shundoq eshigini ochadi va aytadiki, yo Rasululloh, men birinchi taqillatganingiz payti eshigini oldida edim. Lekin siz salom berayotgan edingiz, sizning salomingiz bizning uyimizda ko'proq bo'lsin uchun men eshigini kutib turdim, ochmay turdim. Siz endi qaytayapsiz, mana eshigini ochdim degan ekanlar. Ya'ni bu ayolni farosatini ko'ring. Rasulullohning salomlarini ko'proq olgisi kerak, istagi bo'lgan. Shunda xayr, inshaalloh Allohning yaxshiligi bo'lsin deb Rasululloh ichkariga kiradilar. Uyiga taklif qiladi. Uyiga kirgach, haligi xurmoni pastadan joy qilib beradi. Aytadiki, Abul Haysam hozir chiqib ketdilar, suv olgani chiqib ketdilar. Hozir qaytib keladilar deb aytadi. Shunda bir fas turib haligi eri qaytib keladi. Eri qaytib keladi va ko'rsaki, Rasululloh kelganlar, yana Umar, Abu Bakr kelgan, islomni buyuk shaxslari, hamma hurmat qiladigan shaxslar bu kishining uyida mehmon bo'lib turibdi. Xursandligidan yo Rasululloh, xush kelibsiz deydi-da va turli xurmolardan keltiradi. Uni haligi bog'yu uyi bir joyda joylashgan bo'ladi. O'sha xurmoning turli ho'lidan, qurug'idan, endi pishayotganlaridan keltirib Rasulullohning huzuriga qo'yadi va yeb turinglar, men hozir qo'y so'yaman deydi. Shunda Rasululloh aytadilarki, sut beradigandan so'ymagin yana dedilar. Sut bermaydigandan so'ygin dedilar va borib bitta o'sha qo'yni so'yadi.
Qo'y so'yib bo'lgach, uni pishirib, chiroyli qilib Rasulullohning huzurlariga, Abu Bakr Umarlarning huzuriga keltirib qo'yadilar va ular iste'mol qilishni boshlaydi. Shunda Rasululloh o'sha yerda ana shu gapga tegishli bir gap aytadilar. Ya'ni albatta so'ngra albatta sizlar ne'matlardan o'sha kunda so'ralanasiz degan haligi oyatni tafsir qilib Rasululloh aytadilarki, ana shu ne'mat dedilar. Biz och holatda uyimizdan chiqdik va qornimiz to'yib uyga kiramiz. Hozir ana shuni yeb qornimiz to'yadi va biz uyga kiramiz. Aynan mana shu ne'matlardan biz so'ralanamiz deb Rasululloh aytadilar. Bir rivoyatda aytiladiki, Hazrat Umarni oldilariga o'sha haligi xurmoni bilasiz, daraxtni shoxasi bo'ladi, unda xurmolari ko'p bo'ladi. Haligi uzumga o'xshagani, ko'p anaqali shingil. Shunda bir shoxasini keltirib Umarni oldiga qo'yib, bular yeb bo'lgandan keyin Rasululloh shu ne'matdan so'ralanasiz deganda, Hazrat Umar shundoq olib yerga bir urgan ekanlar haligi xurmo daraxtini shingilin. Biz shundan so'ralanamizmi deb aytgan ekanlar. Ya'ni shu bu oddiy narsa-ku. Bizga bir birov ziyofat qilyapti. Ya'ni shundan ham so'ralanamizmi desa, ha, ey Umar, shundan ham so'ralansan deydilar. Keyin boshqa sahobalar ham, boshqa olimlarimiz ham ne'matdan so'ralinish to'g'risidagi hadislarni keltiradilar. Lekin bu ne'matdan so'ralinishlik to'g'risida odamda baribir tashvishli holat paydo bo'ladi-da. Biz har bir yeydigan narsamizdan so'ralinsak, har bir kiyadigan narsamiz, yashaydigan joyimiz, holimizdan so'ralinsak, unda hech narsa qilmaslik kerak-ku degan xulosa kelib chiqadi orqasidan. Taqvoli odam qalbida ana shu narsa albatta paydo bo'ladi. Hattoki sihat salomatlik to'g'risida so'ralinamiz, hattoki umrimizdan so'ralinamiz, vaqtimizdan so'ralinamiz, qo'limizga berilgan rizqdan so'ralinamiz, sarflaydigan joyimizdan so'ralinamiz. Har bir narsadan so'ralinamiz. O'tkazgan har bir vaqtimizdan so'ralinamiz. Har bir darslarga kelganlaringizdan so'ralinasiz, so'ralinamiz. Men sizlarga nima bera oldim, sizlar nima oldilaringiz? Har bir narsadan so'ralinamiz. O'tkazgan har bir sekundimiz, har bir minutimizdan so'ralinamiz. Agar bu hadislarni o'qisangiz, oxiri yashagingiz kelmaydi, to'g'risi. Chunki shuncha savol javob bor ekan, nima qilamiz? Bo'lmasam bu hayotni degan. Lekin Allohning taqdiri yashashlik kerak. Rasulullohning bir hadislari bor. Ana shu xayolni titib yuboradigan va qalbni xotirjam qiladigan bir hadislari bor. O'shani o'qib beraymi? Payg'ambar alayhisolatu vassalom bu Mu'oz ibn Abdulloh ibn Hubayb o'sha otalardan, o'sha amakilardan rivoyat qilyaptilar. Aytadilarki, biz bir majlisda o'tirgan edik, ya'ni bir davrada o'tirgan edik. Shunda Rasululloh bizning huzurimizga chiqdilar. U kishining boshlarida suvning asari bor edi, izi bor edi. Ya'ni u kishi tahorat olib chiqayotgan bo'ladilar yoki g'usl olib chiqayotgan bo'ladilar. Shunda biz aytdik, "Ey Rasululloh, sizni o'zingizni xushbo'y qilganligingizni ko'ryapmiz." Ya'ni xushbo'ylanibsiz ha deb aytsalar, Rasululloh ha dedilar. So'ngra haligi odamlar boylik haqida gapirishni boshlagandi. Ya'ni boylikka ega bo'lishlik, boylik yaxshiligi, boylik bo'lsa odamlarga yordam berishlik, shuni boylik to'g'risida gapirib turgan edilar. Shunda Rasululloh aytdilarki, "La ba'sa bil g'ina liman ittaqulloh." Kim Allohga taqvo qilsa, boylikni hech bir zarari yo'q dedilar. Va sihhatu liman ittaqulloh. Kim sog'lom bo'lsa ham, sog'likni ham hech Allohga taqvo qiladigan sog'likda ham hech bir zarar yo'q dedilar. Xoyrun minal g'ina va sihat salomatlik deyaptilar, boylikdan ko'ra afzalroq deyaptilar. Va tibun nafs minan na'im va o'sha boshlari ho'l bo'lgan va o'zlari xushbo'y naqa xushbo'ylashib turgan paytlarda hattoki ana shu o'zimni xushbo'ylattirishim deyaptilar. Shu ham ne'matlardan bo'ladi. Ya'ni shu xushbo'ylikdan hamman ertaga so'ralinaman deyaptilar.
Yani etmokçiler ki, eğer adam takva kılsa, Allah'da kalbide korkuvu bölse, huşusu, huzusu bölse, onun bu dünyadaki lezzetlerden, bu dünyadaki yakşiliklerden, halol yakşiliklerden faydalanışlıkta hiçbir zarar yok dediler. Yani o savol cevabdan çıraylı ötede dediler. Şunlarla ya. Vaktimiz öp oldum. İnşallah kelgüsü ders demek Takasur surasının manalarını tafsir-i nasafiden okup tüketemiz.